ustoz qalbaki hujjatlar bilan shug'ullanish ya'ni sotish joizmi asosan pasport haydovchilik guvohnomasi va shunga o'xshash narsalar buni ortidan topilgan pul halol bo'ladimi deb so'rabdilar bismillah vasalotu vassallam ala rasulillah avvalambor mana bu masaladagi asl qoidani bilaylikki soxta dokumentlar qilishlik soxta guvohnomalar yoki soxta pasportlar qilishlik mana buni asl hukmi harom joiz emas va lekin ayrim holatlarda majburiyat yuzasidan soxta pasportlar yoki soxta dokumentlar qilsa bo'ladi agar zarurat bo'lib qoladigan bo'lsa ya'ni kishi o'zidan bir zararni daf qilishlik uchun masalan aytaylik bir shaharda e, ana u odam qidirilyapti ana shu musulmon odam qidirilyapti to hukumatlari tomonidan mana shu shahardan chiqib ketishlik kerak chiqib ketishlik yo'li esa shu pasport qildirib chiqib ketishligi mumkin boshqa yo'li yo'q agar qildirmasa ushlanib qolishlik xavfi bor mana bu holatda o'zidan zararni daf qilishlik uchun qildirsa bo'ladi va lekin asl hukmi joiz emas nimaga chunki bu yolg'on guvohlikka ke kirib ketadi bu masala nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarida aytadilarki ala unabbiukum bi akbaril kabair gunoh kabiralarni eng kattalarini sizlarga xabar beraymi dedilarda de. ana yani shu gunoh kabirarni sanab o'tib turib ular orasida qovla zur va shahadati zu yolg'on gapirishlik va yolg'on guvohlik berishlik deb debaytdilar ya'ni bir odamni ismini o'zgartirib boshqa dokument qilishlik mana bu odam borasida yolg'on guvohlik berishlik bilan bir xil bo'lgan narsa shuning uchun guvohnomalar bo'lsin yoki pasportlar bo'lsin mana bu narsa bilan shug'ullanib bo'lmaydi illo zarurat bo'lib qoladigan bo'lsa mana bu holat istisno qilinadi vallohu alam